Hurmatli fermer akalar, xabarlaring bor. O'tgan videolarimizda центробежный nasosimiz haqida to'liq ma'lumot bergandik. Xuddi shu nasosimizni 500 taligidan Jizzax viloyati Zarbdor tumanida fermer akamizga установка qilib berganmiz. Bugun qanday ishlayapti, holatlardan xabar olgani kelganmiz. Shu yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Dadangizlar qayerdalar? Dadam ish bilan shaharga chiqib ketdilar. Bizda nasos oldilaring. Man o'zingiz ham borgandingiz. Ishlashlari qanday? Holatlari qanday? Ishlashlari zo'r. Olingan nasosimiz 113 kilovat bilan ishlagan bo'lsa, bunisi 75 kilovat bilan ishlayapti. Biza kam xarajat qilib, ko'p nasos давление beryapti, zo'r chiqarib beryapti suvlarni. Pastdagi nasosimizni o'rnida xuddi shu nasosdan turardi. Uni pastdagini almashtirganimizdan keyin tepadagi nasosimizni bu yoqqa suv chiqarib berishiga kuchi yetmay qoldi. Shu sababdan yoniga kichkina nasoslardan ham qo'shimcha qo'yib qo'ydik. Bu yoqda nasosimizni ham o'sha 75 kilovatli nasosimizdan almashtirmoqchimiz, o'rniga qo'ymoqchimiz. Bu nasos o'rnatib ketishgandan beri hali biron marta отказ qilgani yo'q. Bu nasosdan biz baraka topdik. Ustalarga ham rahmat, o'zlari kelib o'rnatib ketishdi. Jasur akaga ham rahmat, hammalaringga tavsiya qilaman. Mana ko'rib turibsizlar, fikrlarni eshitdik. Sizlarga ham haqiqiy экономичный nasos kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar.